Assalomu alaykum tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi Avval qishlog'i agroservis do'konimizga ko'rib turganingizda yangi drabilkalarimizni olib kelib qo'ydik. Kimda-kim shuna drabilkalar olib qo'yib yurgan bo'lsa, bemalol ekranda pastda nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz. Telefon qilib bog'lanib kelishinglar uchun drabilkalarimizga yangilik qilganmiz. Benzinli motorlar qo'yib berganmiz. Qo'yib berib, stanovkalarni qilib beryapmiz. Kimda-kim uyida to'kib past bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa benzinli motorlar qo'yib ishlatishni maslahat beramiz. Mana qo'yib stanovkalarni qilganmiz. Hozir bizda klientimiz kelyapti. Shu klientimizga tayyorlab turibmiz. Uylarda to'klari past ekan, 1-3 sezondan pasayib ketyapti ekan. O'shaning uchun ham bizga benzinli to'kkan muammo bo'lmaydigan motor qo'yib beriladi, deyapti. O'shuning uchun benzinli motor qo'yib beryapmiz. Undan tashqari drabilkamiz o'zi bilan keladigan motorlari bor. 3 xil motor, har xil motorlar, kimga qanaqa motor bo'lsa, uyda to'kiga qarab turib motorlarni qo'yib beramiz. Narxlarini kelishamiz. O'zini Zavodskoy 3.5 kilovatli motorlar bilan kelgan. Mana o'r yo'l drabilkalarimiz bu safar. Mana bir qator ko'rsatib o'taman, ko'rishinglar mumkin. Mana Zavodskoy 3.5 kilovat motorlari bilan kelgan, 3500 oborot, 220 da ishlaydigan kelgan. Xo'p, 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, narxlarni aytib o'tdim. 280 dollardan tushib beramiz, kami bor, kelishtirib beramiz. O'tgan safargi qizillarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Mana sifati ancha zo'r chiqqan bularni ham. Endi bu oryollarimiz o'zimiz uchun yangilik. Yaxshi, buni ham firmasi zo'r chiqqan firmalardan. Keyin buni qizil bilan oryolni farqi o'zlaringiz bilasizlar. Oldi tomondagi chiqishlari uchtalik bo'ladi. Mana qizillik eng tepadan chiqaradi, eng past tomondan chiqaradi. Endi oryolligi bo'ladigan bo'lsa, eng tepasidan, o'rtasidan, eng pastidan chiqaradigan tomoni 3 ta. Soladigan tomoni bu tomondan xolot qurg'ot poya. Bu tomondan bug'doy, makka, dumbul hammasini oldi tomondan kepay qilib chiqarib beradi. Bu tomondan soladigan tomonlar. Xo'p, bunisi ham xuddi shu. Mana bu tomondan makka, bug'doylarni solasizlar, narigi tomondan xolot qurg'ot poyalarini solasizlar. Keyin kanalda obunachilarimizdan aytish kerak ekan. O't solsak yokida bag'dan dumbul mumulni solganimizda atroflarga chachilib ketyapti degan akalarimiz bor edi. O'shanga bir qator buni ham tushuntirib o'tamiz. Akalar, o't solayotganlaringda обязательно bu tomon yopiq turish kerak. Bu tomon ochiq emas, bu tomonni yopib qo'yish kerak. Yonlarida qopqoqlari bor, mana ko'rishinglar mumkin. Ko'tarib tushiriladi mana. Ko'tarsalar ochiladi, tushirsalar yopiladi. Bu обязательно yopib qo'yasizlar buni. Keyin narigi tomondan qo'lot qurg'otlaringiz olib, bemalol chiqarishlar mumkin. Bu tomon yopiq bo'lsa, ancha sifatli ham maydaroq chiqaradi. Xo'p, motor qo'yayotganimiz bor, qatorini tushuntiramiz. Mana akalar, boshida mana bunaqa 3 kilovatli motorlarda kelayotgandi, 3 kilovat 3000 oborotli motorlarda kelayotgandi. Xo'p, bu motorimiz 200 dan balandroq bo'lsa yaxshi ishlaydi. 200 dan ham 300 ga tushib ketsa ham yaxshi zo'r o'zini holatini yo'qotmaydi. Oborot o'sha oborotda aylanadi, 3000 oborotda. Xo'p, uyimizda tokimiz yaxshi, bizga ko'proq motor qo'yib beriladigan akalarimiz bo'lsa, mana bunaqa 6.5 kilovatli motorlar qo'yib beradi. Mana ko'rishinglar mumkin, qaranglar. 3.5 oborot, 6.5 kilovatli motorlarda. Bu motorimiz 210 200 tokdan ham juda qiynaladi, lekin 210-220 tok bo'ladigan bo'lsa mo'shni ishlaydi. O'sha o'zining aytilgan oborotni 3.5 oborotda chiqarib beriladi. Gabariti ham katta motor bo'ladi, 3.5 oborot bo'ladi. Buni ko'rishinglar mumkin, solishtirib qator ko'ringlar mana. Bu gabariti 90li motor, bu gabariti 100li motor, anchalar katta, ham o'zini kilogrammi ham og'irroq, ammo o'tkazi ham katta bo'ladi. Ha yo, biz uyda yana ham to'k pastroq degan akalarimiz uchun xuddi mana bunaqa 505 kilovatli motor qo'yib beradi deyman. Akalar, ko'rishinglar mumkin, 505 kilovat 2800 oborot aylanadi. To'klaring 190-180 bo'lsa ham biz garantiya beramiz, ishlaydi. O'sha o'zini aytilgan 2800 oboratini yo'qotmaydi. Ancha sifatli, eng zo'r motorimiz o'zi mana shu 505 kilovatli motorlar bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu motorimiz bilan ko'p talab bo'lyapti. Narxini shu xuddi shu 505 kilovatligimizni qo'yib berib, 1,400,000 so'mlik ro'z beryapmiz. Keyin mana to'k muammo bo'layotganlarda, keyin bog'imga, dalamga olib borib ishlataman. Yettacha to'k muammoroq, to'k ulamaganman, to'k o'tkazmaganman degan akalarimiz uchun benzinli ham qo'yib beryapmiz. Benzinli ishi oson. Motorga alohida yog' quyiladi, yarim litr yog' ketadi. Bu tomonda mana yog' to'kadigan joylari, baklari 3 litrli bo'ladi. Yog'larini, benzinlarini quyganlaringdan keyin bir soatda yarim litr 600 gram benzin yeydi, benzin asfalt qiladi. Bu ishlar ham juda oson. Bu tomonlama zavodni ular chiroyli qilib ishlangan, tortish uchun ham anchalar qulay. Motorlari 7-6 kuchli, 170 motorlarda, original texani motorlarida, germanskiy bo'ladi. Mana pogubkalarigacha ham qo'yilgan. Ichidagi pichoqlari 5 qatorli bo'ladi, buni ko'rishinglar mumkin. 2 qatorli urinmaydigan dukulari, otib beradigan parrellari juda ham chiroyli qilib, mana tig'li qilib ishlangan.
Onu deyim hani kolot, kurot, paylayını kesip verelim. Yani sosu piçal haçı böyle değil mi? Görücü ile bütün bunu. Yine sıfatlı kılıp işlenken bu piçalarını alıştırsalarını böyle. Ya utmaz o koyundaki. Benim onu alıştırsalarını böyle de. Ya onu deyip piçaları, hemen piçalı. Patimlileri, hemen zapçasları özümüzde var. Hani çıkartalım onu ki. Piçal koyuldu yani. Bu yan otlu maydalaş vazif alsa. Kekin makke pakke soyunlandı. Urulup bitti maydalanadı. Şu vakit sabıya koyuldu yani. Xo'p, bizning bir motor bo'limida narxini aytib o'tadigan bo'lsak, akalar YouTube kanalingizdan ko'rib keldik. Bizga elektrik emas, aka, shu chicha tok muammo bor. Bizning bir motor bilan qo'yib bering desak, YouTube kanalimizdan ko'rib kelgan obunachilarimiz uchun elektrikning narxida benzinli motor ham qo'yib beramiz, akalar. Faqat YouTube kanalingizdan ko'rib keldik. YouTube kanalingizdagi obunachimizning akalarimiz uchun shu elektrikning narxiga benzinli bir motor qo'yib beramiz, akalar. 3 million 400 000 so'm beramiz. Soatiga aytib o'tgandim, yarim litr rasxod, tok o'chdi, svet bor, svet yo'q, suv tokimiz past degan narsalar bo'lmaydi akala. Benzinini quyasizlar, zavod qilasizlar, o'tni chiqarib olasizlar. Elektrik qanaqa ishlaydi? Benzin ham xuddi shunaqa ishlaydi. Sifatlari anchalar qalin qilib ishlangan. Hozir kerak bir qator pichoqlarni ko'rsatib qo'yaman. Zapchaslari ham o'zimizda bor. Mana akala, pichoqlarni ham o'zimizga olib kelganmiz, qo'yganmiz. Mana zapchas tomonlama muammosi yo'q. Hamma pichoqlarni o'zimizda bor. Narxlari arzon, kelishtirib beramiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like va podpiska bosib qo'yishni unutmaysizlar. Kanalda nomidan keladigan bo'lsalaring, o'sha aytilayotgan narxlardan har doim bir gap 100 ming so'mdan ikkitasini qilib kelishtirib beramiz. Dastavkalar kelishilgan holda manzilni bir qator eslatib o'taman. Farg'ona shahar avval qishlog'i, agroseriz do'koni, mana bu yog'i Farg'onadan kelaverish. Bu yog'i avval texnikumni durib parasida katta yo'lni bo'yida qator qilib texnikalarimizni olib chiqib qo'yganmiz. Tevadagi nomerlar o'zimizga bemalol telefon qilib bog'lanib kelishinglar mumkin. Matabul o'ylamiz ham yangi partiyalar kelgan. Bemalol telefon qilib orasidan naqd pul kredit berishlar orqali ham savdo qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.